Xizmatlar sohasi jadal rivojlanayotgan O'zbekiston taraqqiyotining eng muhim va ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylanib bormoqda. Shubhasiz, iqtisodiyotimiz barqarorligini ta'minlash, yangi ish o'rinlari yaratish va aholi farovonligini oshirishda ham mazkur tarmoqning o'rni katta. Zero tarmoqda boshqa sohalarga qaraganda kam xarajat qilib, ko'p daromad olish hamda tezroq ish o'rinlari tashkil etish imkoniyati mavjud. O'zbekistonning turizm markazlaridan biriga aylanib borayotgan Samarqand viloyati xizmatlar sohasini rivojlantirish uchun katta imkoniyatlarga ega hudud sanaladi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yilda viloyatda 23,4 trillion so'mlik xizmatlar ko'rsatilib, xizmatlar sohasida qariyb 10 mingga yaqin loyihalar amalga oshirilgan hamda 216 mingdan ortiq aholining bandligi ta'minlangan. Tarmoqda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun 351,5 milliard so'm imtiyozli kreditlar jalb qilingan. Avtomobil yo'llari bo'yida 232,6 milliard so'mlik 374 ta loyiha ishga tushirilib, mingdan ortiq ish o'rinlari yaratildi. Shuningdek, 20 ta tunu kun ishlaydigan ko'chalardagi 860 ta loyihalar hisobiga 1632 nafar aholi bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari, 7500 ta zaruriy xizmat turlari bo'yicha shoxobchalar tashkil etilib, 333 ta agroxizmat loyihalari ishga tushirildi. Birgina Samarqand shahrida o'tgan 2022 yilda xizmatlar sohasida 7 mingga yaqin ish o'rinlari yaratilib, hududiy dasturga asosan qiymati qariyb 940 milliard so'mlik 92 ta loyihalar amalga oshirildi va 1721 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Samarqand shahrida 2022 yilda xizmatlar sohasida qariyb 43 mingga yaqin ish o'rinlari yaratildi. 19800 ta fuqarolar o'zini o'zi band qildi. Hududiy dasturga asosan qiymati 940 milliard so'mlik 92 ta loyihalar amalga oshirildi va 1800 ta yaqin ish o'rinlari yaratildi. Qiymati 193 milliard so'mlik 80 ta turizm sohasida loyihalar tashkil etildi. 800 ga yaqin ish o'rinlari yaratildi. 2022 yilda mehmonxonalar soni 162 tadan 220 taga oshdi. Samarqand shahrida so'nggi yillarda turizm xizmatlari sohasi jadal rivojlanib bormoqda. Shahar markazida joylashgan sobiq mehmonxona tadbirkorlarining sa'y harakati bilan 10 milliard so'm mablag' evaziga to'liq ta'mirdan chiqarilib, zamonaviy ko'rinishga keltirilishi bilan 45 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlandi. 110 kishiga mo'ljallangan mehmonxona jahon standartlari asosida ta'mirdan chiqarildi va jihozlandi. Ayni paytda bu yerda sayyohlarga sifatli xizmat ko'rsatilmoqda. Büyük İpek Yolu Turizm Üniversitesi'de okuyum ben. İkinci bozkuş talebası ben. Ameli tiller yönelişi büyüce. İki oydan beri bu mehmonxona işle yapman. İmkoniyat berildi bizge ham işlab, ham okuşge. Yaxşı mehmonxona menge yokardı işler. Mehmonla gemcüden yok yaptı xonada. Çünkü bizde asosiyesi bu mehmonlarını bizde mamnunligi. Biz yaşlanışında iş bile teminleşiyotken de hırsamız. We have at the moment 55 rooms and in the future we have our extension. Hozirda mehmonxonamizda 55 ta xonalar mavjud. Ko'rsatayotgan xizmatlarimizdan tashrif buyurayotgan mehmonlar mamnun. Faoliyatimizni kengaytirish ustida ishlayapmiz. Joriy yilning may oylariga borib, xonalarimiz soni 120 taga yetkazamiz. Shuningdek, 170 kishilik konferensiya zalini ham ishga tushiramiz. Ishchilarimiz hammasi servis va mehmonxona xo'jaligi bo'yicha ta'lim olgan, malakasi yetarli. Umuman turizm va servis sohalarini jadal rivojlantirish uchun imkoniyatlar yetarli deb o'ylayman. And the swimming pool also. Umumiy qiymati 20 milliard so'm bo'lgan mana bu mehmonxona ish boshlaganiga hali ko'p vaqt bo'lmadi. Zamonaviy sharqona uslubda qurilgan va tashrif buyuradigan sayyohlarga xizmat ko'rsatish uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan mazkur mehmonxonani ish boshlashi bilan 25 nafar yoshlarning bandligi ta'minlandi. Mana shu tadbirkorlikning keyingi yil ochilgan mehmonxonamiz 61 xonali bo'lib, hozirgi kunda 38 ta turistik firmalar bilan shartnoma tuzganmiz. Mehmonlarni kutib olishga tayyormizlar. Mehmonxonada mana ko'rib turganingizdek, Samarqandning kaloridi bor. Mana bu yerda kelgan mehmonlarimiz hammasi xursand. Mana za Samarqand shahriga kelganmiz, bilinyapti. Mana bu o'z bizning milliyligimiz. Keladigan turistlarga sifatli servis ko'rsatishda maqsad qilganmiz. Samarqand shahrida xizmatlar sohasini rivojlantirishda sayyohlar ko'proq tashrif buyuradigan hududlarda savdo, maishiy va boshqa turdagi xizmat ko'rsatish shoxobchalarini ishga tushirish va sayyohlarga qulayliklar yaratishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Shaharning Sadriddin Ayniy ko'chasida yaqinda ish boshlagan mana bu savdo kompleksining ishga tushishi 10 nafar yoshlarni
xodimlarini doimiy ish o'rniga ega bo'lishiga asos bo'ldi. Hozirda majmuada aholiga sifatli savdo xizmati ko'rsatib kelinmoqda. Muhimi, fuqarolarga yanada qulaylik yaratish maqsadida zamonaviy xizmat turlari ham joriy etilmoqda. İkide elektromobili okuyamız, uygaça yetkazı bir işçi. Hamas tekin hizmet kıladı. Özümüzün şahsi AliExpress Prime degen programımız bu. Online, yutmaz kişilerde mümkün. Tavarlar, beypul, honadongaça yetkazı obodu belirledi. Xizmat ko'rsatish sohasidagi yana bir loyiha, bu 2022 yilning 4-choragida ishga tushirilgan mana bu nodavlat ta'lim muassasasi sanaladi. Mazkur o'quv maskanida bugun 180 nafar o'quvchi yoshlar matematika, ingliz tili, rus tili hamda informatika fanidan saboq olishmoqda. Bundan tashqari qo'shimcha ravishda shaxmat, mental arifmetika, gimnastika, kompyuter savodxonligi kabi mashg'ulotlar ham yo'lga qo'yilgan. Chuqurlashtirilgan holatda o'tiladi bu ingliz tili, matematika va robototexnika. IT-ga biz ixtisoslashganmiz. Ya'ni bizning maqsadimiz bolalar 2-sinfda, ya'ni 1-sinfga kirgan bolalar 2-sinfga o'tish jarayonida ingliz tilida bemalol gaplasha oladigan, ya'ni boshlang'ich speaking ni o'rganish bizning maqsadimiz. 60 ta biz xodimlarni ish bilan ta'minlaganmiz. Quvvatimiz 100 ta xodimga yetadi. Kelajakda biz bog'chasini, undan keyin institutini rejalashtiryapmiz. Muhtaram prezident tomonidan tadbirkorlarga alohida e'tibor berilyapti va bu imtiyozlardan biz foydalanib, mana shu ta'lim sohasiga rivojlanish maqsadida shu ta'limga biz o'z hissamizni qo'shganmiz. Qadamni qo'ydik 3-chi rensansga, ya'ni yoshlarni rivojlantirish, yoshlarga e'tibor berish shu maqsadda biz maktabni ochganmiz. Maktabimizning yana bir xususiyati hozirgi zamonda kitob o'qishni bolalarga o'rgatish. Biz ana shu bor fikrimizni shunga jalb qilyapmiz. Chunki darslardan keyin to'garaklarda koordinatorlarimiz bor, o'qituvchilarimiz bor. Nafaqat telefonga bog'lanib qolmasdan biz kitoblarni o'qishga harakat qildiryapmiz. O'zimizni yana udumlarimiz, mana masalan bolajonlarimiz ota-onalariga mehr-oqibat, ota-onani hurmat qilish, uydan chiqayotganda ota-onadan duo olib chiqishlari biz mana shu maktabimizda intizomiga kiritilgan. Milliy qadriyatlarimizni o'rgatib, shu asosda faoliyat yurityapmiz. 2023 yilda ham viloyatda xizmatlar sohasini yanada rivojlantirish maqsadida istiqbolli loyihalar ishlab chiqilib, hayotga tatbiq etilishi boshlangan. Unga asosan 2023 yilda jami xizmatlar hajmi 28.4 trillion so'mga yetkaziladi. Buning uchun esa 5.5 mingta yangi xizmat ko'rsatish obyektlari tashkil etilib, 90 mingga yaqin fuqaroning bandligi ta'minlanadi. Xususan hududiy dasturlar doirasida qiymati 4.5 trillion so'mlik 1744 ta loyihada 10 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shuningdek, avtomobil yo'llari bo'yida qiymati 750 milliard so'mlik 161 ta loyiha amalga oshiriladi. Jomboy va Toyloq tumanlarida 2 ta yirik logistika markazlari tashkil etilishi belgilangan. Hududlarda xizmatlar sohasining barcha turlarini yanada rivojlantirish yo'lida amalga oshirilayotgan bu kabi istiqbolli loyihalar tarmoq taraqqiyotiga, hududlar infratuzilmasini yaxshilanishiga, shu bilan birga yangi ish o'rinlari yaratilishiga, aholining real daromadlarini oshishiga va iqtisodiyotimiz barqarorligiga xizmat qilishi bilan ahamiyatli bo'lmoqda.